Grand Asia, xullas, pul bilanmi, tanish bilishchilik bilan yutib chiqdi. Shunga biz hayronmiz, boshimiz qotib turibdi. Bizlarni gapirtirishmadi ham, o'ziga 5 minutda hal qilib qo'ya qolishdi. Bu qachon tamom bo'ladi? Biz charchadik-ku bu to'polondan. Bu yerda tadbirkor jabr ko'ryapti, mahalla jabr ko'ryapti. Tashab chiqib ketaylikmi, qo'lni ko'tarib chiqib ketaylikmi, yoki mana shu binoda nach kuyib qolamizmi shu kunga qadar? Biz bilmaymiz. Bu nafaqat tadbirkorning, davlatimizga ham emas, investorimizga ketib qoladi. Bu mahalla fuqarolik yig'iniga bir udar bo'ldi. Tahririyatimizga Yunusobod tumani, Anorzor mahallasida yashovchi fuqarolar hamda tadbirkorlar hududdagi ularga tegishli bo'lgan bir necha obyektlarga Grand Asia Business MCJ tomonidan da'vo qilinib, ularni sudga bergani. Birinchi, ikkinchi instansiya sudida ularning talabi rad etilganiga qaramay, Oliy sudning ma'muriy ishlar bo'yicha sudlar hay'ati tomonidan Grand Asia Business MCJ ning da'vosi qanoatlantirilgani oqibatida mahalla hududida joylashgan aholi foydalanayotgan obyektlar buzilishi maqsad qilingani yuzasidan murojaat qilgan. Holatni o'rganish maqsadida mahalla faollari va tadbirkorlar bilan suhbatlashdik. Bizani mahallada ancha yillardan beri shu kolxozimizni qurib berib ketgan klubi to'g'risida muammo. Urush, janjal, to'polon bir tadbirkor kelib sotib olganiga hozir 25 yil bo'ldi. 25 yildan beri hali bir g'ish qo'ygani yo'q, o'zgarish yo'q. Yo'q, o'zi foydalanmaydi, yo'q, mahallaga foydasi tegmaydi, yo'q, mahallada hali nima deydi, kam ta'minlangan odamlarmi, yo'q, ishsiz odamlarni ishga jalb qilmaydi. Bular faqat sutma-sut odamlarni mahallani sarson qilib juda joni ketadi. Men demoqchimanki, shu klubni yonida 3ta obyektimiz bor. Shu O'zbekim choyxonasi, keyin bog'cha va gastinisa. Biza mahalla norozi bizaki, bu o'zi birinchidan ota-bobomizning joyi qolgan klub, o'sha kolxoz davrida qurilgan. Endi bu tadbirkor klubning egasi shu Grand Asia buni odamlar o'zi foydalanmasdan, bizaga bermasdan hozir yana 3ta shu qurilgan obyektni bizib xullas shu to'g'risi sud jarayoni ketyapti. Endi bundan bizaga nima foyda? Shuncha tayyor. Hozir endi 2ta obyekt, mana masalan o'sha O'zbekim choyxonasi, yonimizda o'sha bog'cha bizani mahallaga berilgan, mahalla hozir foydalanib turibdi. Foydasi tegyapti. Bu gastinisani ham bizaga foydasi ko'p tegadi. Buni endi bu tadbirkorlar xullas bizamiz degan maqsadda sudga berib shu to'polon bu qachon tamom bo'ladi? Biz charchadik-ku bu to'polondan. Endi biz o'sha Oliy sudni anaqasida qatnashdik. Mahalladan vakillar bordi 3ta 4ta. Bu tadbirkorlar bilan bo'lgan anaqada bizlarni gapirtirishmadi ham, o'ziga 5 minutda hal qilib qo'ya qolishdi. Sud biz nima bo'lganiga ham tushunmay qoldik. Sud kimda bu klub taraf yutib chiqdi. Endi bu yerda tanish bilishchilik bormi? Yo bilmayman. Yana Ali prezidentimiz aytgandek, shu korrupsiya bormi, biz tushunmay qoldik. Grand Asia xullas pul bilanmi, tanish bilishchilik bilan yutib chiqdi. Shunga biz hayronmiz, boshimiz qotib turibdi. Biz 2016-yil oldi sotish shartnoma orqali sport sog'lomlashtirish binosini Anorzor mahallasida joylashgan 351 kvadrat binoni sotib olganmiz. 2016-yildan beri bu yerda biz foydalanib kelib, hozirgi kunda mehmonxona uchun biz ijaraga berib foydalanib kelyapmiz bu yerda. Hozirgi kunda biz bitta muammoga duch kelyapmiz. Bu yerga biz investitsiya qilishga maqsadida harakat qilyapmiz, lekin bir tomonlama to'sqinliklar vujudga kelyapti. Shundan bu yilma-yil xarid bo'layotgan sud ishlari, ya'ni ushbu yer maydoni 2007-yil shahar hokimi orqali To'xtayev shahar hokimini qarori bilan ajratilgan bo'lib, mahallaga hududiga berilgan. Mahalla hududi berilgandan so'ng ushbu yer maydonlar tadbirkorlarga berilib, o'tdi o'zining mojarolari bilan qaysidir hududi mahallaga qolgan, qaysidir hudud tadbirkorga qolgan, xullas oldi sotish shartnoma orqali ushbu mahallada joyida joylashgan bir qismi bizga oxiri 3-chi qo'ldan o'tib ketdi. Lekin mana 2020-yilda Grand Asia MCJ tomonidan da'vo arizalari kirib kelyapti. Asosiy muammo 2020-yil Grand Asia MCJ tomonidan ushbu Toshkent shahar hokimining qarorini bekor qilish bo'yicha da'vo arizasi kiritildi.
Birinchi instansiyada sudyalar buni oqlovni ko'rib chiqib, ushbu nizo 10 yildan buyon cho'zilayotgan sababli 2011-yil Grand Asia MCJ'ni barcha mulk va ijara huquqlari tugaganligi sababli, hech qanday huquqlar yo'qligi sababli birinchi instansiya buni bekor qilyapti. Tumanlararo sudi. Undan so'ng ular shaharga berishyapti apellyatsiya bo'yicha, apellyatsiya xuddi shuni ko'rib chiqib, ushbu muammo xuddi shunday 2011-yilda Grand Asia MCJ'ning ijara huquqlari tugaganligi sababli va shu kunga qadar ushbu joyda 3ta bino barpo etilganligi, mulklar barpo etilib, old sotdilar bo'lib, hozir kunda 2ta joyda mahalla foydalanib kelayotganligi va undan tashqari xususiy tadbirkor bu yerda ish faoliyat yuritayotganligi sababli da'vorizdan rad qilyapti. Undan so'ng ushbu MTJ Oliy sudga o'z yana shu ushbu 2ta qaror ustidan sudga murojaat qilib noqonuniy deb berishga berishyapti va Oliy sudda ma'muriy sudlar ishlar bo'yicha Oliy sudi Shuhrat Saidov raisligida ushbu da'vorizdan ular da'vorizasini qanoatlantirilyapti. Ya'ni bu nima narsaga olib kelyapti? Bu yerda tadbirkor jabr ko'ryapti, mahalla jabr ko'ryapti. Nimaga? Chunki ushbu qaror chiqqandan keyin ushbu MCJ bu bekor qilingan qaror qo'lga olib faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkor xususiy mulki egaligi bor, kadastri bor, mulki bor MCJ'ga nisbatan da'vorizga kiritayotdi. Oldi sotish shartnomalarini bekor qilishi bo'yicha va ushbu binoni buzish bo'yicha. Hozirgi kunda bu mulk daxldorligi qatta bu prezidentimizni shuncha qarorlar chiqyapti. Mulk daxldorligi bo'yicha himoyamizni ta'minlab berishyapti. Bu yerda mana shu sud qarori orqali vujudga kelayotgan muammolar shu mulkimizga bir daxlsizligimizga noqulaylik yaratib kelyapti. Ya'ni noqulaylik nimadan iborat? Biz betga investitsiya qilishi qilaylikmi, qilmaylikmi, tashab chiqib ketaylikmi, qo'l ko'tarib chiqib ketaylikmi yoki mana shu binoda nach kuyib qolamizmi shu kunga qadar? Biz bilmaymiz. Oliy sudning sud qaroriga nisbatan bo'lgan xatti-harakatdan kelayotgan muammolar yana nimadan iboratki, bizga qancha zarar kiryapmiz? Ya'ni tadbirkor ushbu joydan ajralib qoladi, nechta ishchi o'rinlari ishdan ayrilib qoladi. Undan tashqari ikkita obyektdan bitta mahalla fuqarolar yig'ini, Anorzor mahalla fuqarolar yig'ini foydalanib keladi. Ya'ni u yerda ularga mahallaga daromad kelib turadi, arendasi tushib turadi. Ular ham shu yerdan mahallaga kam ta'minlanganlarga bir hissasini qo'shib, o'sha ro'zg'orni yurg'izishga yordam berib turadi kam ta'minlanganlarga. Tadbirkor ham bu yerda hozir zarar ko'radigan bo'lsa, bu yerda ikki qavatli binomizni investitsiya kiritmoqchimiz, birinchidan investorimizni yo'qotamiz. Bu nafaqat tadbirkorni, davlatimizga ham minus, investorimizga ketib qoladi. Ikkinchidan bu binoni ketadigan bo'lsa, bu zarar hali boshqadan fuqarodan qoplanadimi, qoplanmaydimi, bu juda ikkinchi masala. Undan tashqari bu mani fikrim, boshqalarning fikri yo'q tursa, mayli bu sud qarori to'g'ri chiqqan, to'liq chiqqanligi bo'yicha 2021-yilda bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Artikova tomonidan ushbu qarorga nisbatan protest kiritildi. Ya'ni prokuratura ham, bosh prokuratura ham ushbu qaror noto'g'ri chiqqanligi to'g'risida o'z fikrini bildiryapti, protestni kiritayapti. Ya'ni bu yana bitta bu dalolat qiladiki, ushbu qaror noto'g'ri chiqqanligida. Lekin yana qandaydir kuchlar bilmadim endi qanaqasiga bu qaror to'g'ri chiqyaptiki, Oliy sud ish yurituviga qabul qilib, ishni ko'rib chiqishyapti va protestni bekor qilib, qaytadan rad qilishyapti. U yana bir bor tadbirkorga ikkinchi bor marta va mahalla fuqarolar yig'iniga bir udar bo'yapti. Biz shuni so'ramoqchimizki, ushbu qarorni qaytadan ko'rib chiqib, oqlona ko'rib chiqib, hammaga hamjihatlikda hammaga zarar tegmasligini inobatga olib bir qaror chiqarib berishingizni so'raymiz. Ushbu sud qarorini ham bir boshdan ko'rib chiqishingizni so'raymiz. Faqatgina bir tomonlama o'ylab protsessual tomonlama noto'g'ri chiqarilgan shahar hokimi qarorini bekor qilib, bu yerda 3ta binoni buzib, 6 shartnomalarni bekor qilib, tadbirkorlarga ishlashga bermay, noto'g'ri qilingan bir qaror deb o'ylayman. Oliy sudning mazkur ish bo'yicha chiqarilgan qarori qay darajada asosli? Bosma ommaviy axborot vositalarida bir necha bor muhokamalarga sabab bo'lgan bu holat qachon ijobiy yechim topadi? Hududda faoliyat yuritayotgan korxonalarning taqdiri nima bo'ladi? Mutasaddilardan izoh kutamiz.